Assalomu alaykum barchaga YouTube kanalimga xush kelibsiz va sizni ushbu videoda ko'rib turganimdan juda ham xursandman. Bugungi video o'zbek klassikosi haqida bo'ladi. Videoni davom ettirishimdan oldin videoga like bosishingizni va kanalga obuna bo'lib qolishingizni so'rab qolaman. Demak, biz boshladik. O'zbekiston Superligasining navbatdagi turidan o'rin olgan markaziy uchrashuvda Navbahor Farg'onada Neftchi mehmoni bo'ladi. Mazkur jamoalar O'zbekiston chempionatida hozirgacha 62 ta bahsda maydonga tushishgan. Ushbu o'yinlarning 28 tasida farg'onaliklar g'alaba qozonishgan bo'lsa, 15 ta bahsda Navbahor zafar quchgan. Naqd 19 ta bahsda esa durang qayd etilgan. To'plar nisbatiga ko'ra 88 ga 62 Neftchi foydasiga o'zaro uchrashuvlarda farg'onaliklar 103 ochkoni, namanganliklar esa 64 ochkoni qo'lga kiritishgan. Mazkur jamoalar o'rtasidagi o'yinlarning 5 marta yirik hisob qayd etilgan. Neftchi 95-97-yillarda Namanganda 3-0, 2000 hamda 2001-yillarda esa Farg'onada 4-1 hisobida g'alaba qozongan. Navbahor esa 2004-yildan Farg'onada 3-0 hisobida zafar quchgan. Klublar o'rtasidagi eng sermahsul bahs 2010-yilgi mavsumda Farg'onada bo'lib o'tgan hamda unda darvozalarga 7 ta to'p kiritilgan. O'shanda o'yinda Neftchi 4-3 hisobida g'alaba qozongan edi. Bugungi kunda turnir jadvaliga nazar soladigan bo'lsak, Neftchi birinchi o'rinda va chempionlikka odim qadam tashlayapti. Ular hisobida 34 ta ochko mavjud, Navbahor hisobida esa 21 ta ochko mavjud va hamon 5-o'rinda ketyapti jamoa. Lekin bitta tarafi borki, bu jamoalar o'zaro to'qnash kelganda ko'pchilik muxlislar turnir jadvaliga e'tibor berishmaydi. Ya'ni ushbu o'yin juda ham murosasiz va shiddatli kechadiki, Farg'ona va namanganlik muxlislarga turnir jadvalini qizig'i yo'q. Ularni faqat g'alaba qoniqtiradi. Bugungi o'yin ham juda ham murosasiz kechishi juda ham kutilyapti va ko'pchilikni qiziqtirayotgan savollardan biri bu murabbiylar to'qnashuvi. Timur Kapadze Navbahor ustozi Islom Ismoilovga qarshi. Timur Kapadzeni bilamiz, O'zbekiston terma jamoasini Olimpiadaga va Jahon chempionatiga olib chiqqan murabbiy. Islom Ismoilov ham U17 terma jamoamiz safida yaxshi natijalarni qo'lga kiritgan va bugungi o'yin haqida gapiradigan bo'lsak, ikki murabbiyning ham o'yin falsafasi bir-biriga o'xshashib ketadi. Ya'ni to'pni ko'proq o'zi nazorat qiladi, raqibga bosim o'tkazadi va hujumkor o'yin tarafdori ikki murabbiy futboli ham. Shu holatdan kelib chiqib aytadigan bo'lsak, bugungi uchrashuvda kim birinchi bo'lib gol uradi, kim birinchi bo'lib hujumga o'tishi, kim ko'proq hujumkor o'yin namoyish etishi hammaga qiziq. Shaxsan menga ham juda ham qiziq va yana bir murabbiylardan tashqari yana o'yinga qiziqishni orttirayotgan narsa albatta muxlislar. Farg'onada Istiqlol stadion to'lishi bu aniq. Sababi Namangandan ham kamida 5000 muxlis borayotganligi haqida ma'lumotlarni olayapmiz. Ha, to'g'ri, Namangandan har yili 5000 lab muxlis boradi kerak bo'lsa Farg'onaga. Farg'onadan ham Namanganga juda ko'p muxlislar tashrif buyurishadi ushbu derbi davomida. Yil o'yiniga o'z fikrimni bildirib o'tadigan bo'lsam, ko'pchilik ushbu o'yinga 50 ellik beryapti. Ha, to'ppa-to'g'ri aslida 50 ellik, chunki bu vodiy derbisi, bu o'zbek klassikolaridan biri. Doimo bitta jamoaga katta ustunlik berish noto'g'ri. To'g'ri, Neftchi juda ham pik formada bo'lib ham o'z muxlislari qarshisida to'p suradi. Bu juda katta ustunlik beradi jamoaga, lekin meni fikrimga ko'ra ozgina ustunlik Navbahorga bergan bo'lardim. Ya'ni 51 ga 49 Navbahor foydasiga. Sababi Navbahor oxirgi 5 ta uchrashuvda hali g'alaba qozona olmayapti va juda ko'p ochkolarni boy berdi. Bunga ko'pchilik Navbahorni Namanganda o'yin o'tkazmayotganligini ham sabab qilib ko'rsatishyapti. Balkim va ushbu o'yindagi g'alaba Navbahorga suv va havoda kerak. Sababi ushbu turdan keyingi o'yinlarda Navbahor o'z o'yinlarini Navbahor markaziy o'yingohida o'tkazadi, ya'ni Namanganga qaytayapti va Namanganga Navbahor muxlislarini oldiga yorug' yuz bilan borishi shart va klub muxlislarni xursand qiladigan payt keldi. Shu sababli kichik ustunlikni Navbahorga bergan bo'lardim. To'g'ri, Navbahorda kamchiliklar ko'rilgandek bo'layapti. Kichik jamoalarga ham o'ziga nisbatan kichik jamoalarga qarshi ham ochkolar yo'qotayapti. Lekin Timur Kapadzeni bilamiz. Timur Kapadze markaziy o'yinlarda kuchli jamoalarga qarshi o'yinda jamoani qanday tayyorgarlik ko'rishni biladi. Xuddi buni Paxtakor bilan o'yinda ham ko'rdik. Navbahor Paxtakorni shunchaki o'yin tomonlama yeb qo'ydi o'sha o'yinda.
Ha, shu sabablar orqali Navbahorga kichik ustunlik beryapman. Endi esa sizga murojaat qilmoqchiman. Ushbu o'yinda kim g'alaba qozonadi va hisob qanday bo'ladi? Izohlarda o'z fikringizni qoldirishingiz mumkin. O'yin bugun 28-iyul kuni soat 20:00 da Farg'onadagi Istiqlol markaziy o'yingohida bo'lib o'tadi. Katta ehtimol bilan yil o'yini bo'lishi ham mumkin. Chunki bu Neftchini hozirda pikda ketayotgan, juda ham sermahsul o'yin ko'rsatayotgan Neftchini menimcha Navbahordan tashqari boshqa jamoa to'xtata olmaydi. Va shuning bilan bugungi video o'z nihoyasiga yetadi. Xudo xolsa hali keyingi videolarda ko'rishguncha deb qolamiz. O'yindan keyin ham video qilishga harakat qilaman. Sog' bo'ling, omon bo'ling. Keyingi videoda ko'rishguncha xayr.